Dağlasa Andijonda kuzovimiz keldi. Dartman bilan kuzovimiz Gentra'mizga idealni holatda qilib terib chiroyli qilib beramiz. Kuzov narxi qiziq ikkala bo'lsa Andijonda 39 million olganmiz. Yetib kelishi bilan 41 million so'mga tushdi. Mashinamizni chiroyli qilib o'tkazamiz akalar. Bundan oldin Lacetti mashinasini Gentra qilganmiz, mana ko'rishingiz mumkin. Bu ham doda bo'lib turibdi. Xudo xolasa bu mashinani o'zini alohida videolarini chiqarib, Lacetti mashinasini Gentra qilganda qancha narx-navolar bilan xudo xolasa bo'lishini qilib beramiz. Biz hozir Gentra mashinasini yangi ramaga o'tkazganda necha pul bo'lishi, qanaqa ishlar bo'lishi va qancha vaqtda bo'lishini xudo xolasa sizlar bilan ko'ramiz akalar. Kuzatib turasizlar, ishimizni chiroyli qilib bitiramiz. Biz boshladik. Assalomu hurmatli kanalimizda a'zolar, shu oq Gentra'mizda avtomat lukli variant qilsak qanday bo'ladi? Yangi ko'zib olib kelganmiz. Yangi ko'zib narxini so'raydiganlar 39 million so'mga ko'zibimiz olib kelingan. Albatta bu mashinamizga emas, buni ramaga terib chiqamiz. Bu Dartman bilan mashinamizga 1 yevro avtomatga 3-pozitsiya avtomat lukli rama olib kelgan. Ko'zib bor ko'zib olib keldik. Xudo xolasa shuni terib beramiz. Terish jarayonlarini mana mashinada o'zini holatini ham ko'rsatamiz. Mashinada o'zini holatini ko'ryapsiz. Mana shu tarafdan pastdan tipi bo'lgan, hadoichaslarigacha qayrilgan. Mana tomida luk yo'g'idan salon qismlarimiz ayrobaklari o'tmagan, yaxshi turibdi. Mana shu tomonda glavnodir, mana shu qattiq tomon, mana shu orqasidan o'ta qattiq udar bo'lgan. Shuni evaziga shu mashinamizga chiroyli qilib ko'zib qo'yib, qanchaga tushishi haqida video qilib beramiz. Biz kuzatib boring, siz Jalolovni servis kanalini kuzatyapsiz. Xudo xolasa boshlagan Gentra mashinamizda ko'rishingiz mumkin, poni salondan ichib bo'lganmiz. Endi motor qismi, tag balkalari, hadoylari xudo xolasa qo'ygan poni salondan ichib go'li qilib olganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Kamerasi ichilgan. Torpedalarni seli-seli ichib olganmiz. Bu yoqda yangi ramamiz, bolalar poni shumizatsiyadan qilyapti, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa poni mehr berilyapti akalar. Poni hamma joyi motorni aksenkalar bilan shumizatsiyadan qilib chiroyli yig'amiz. Poni salon shumizatsiya patologlari bilan bo'lmasa chiroyli qilib yig'amiz akalar. Kuzatib turasizlar. Biz mehnatda. Xudo xolasa Dartman bo'lib Gentra'mizni ko'rishingiz mumkin. Motorni seli tushirib kirgizib oldik yangi ramaga. Xo'p, bu yoqda torpedalari ham seli-seli o'tgan akalar. Bunaqa titilib mayda juda qilmadik. Chunki sababi shiqir-shiqir tiqir-tiqirlar bo'lib qolmasligi uchun xudo xolasa buni ishdan shumizatsiyadan qilib olganmiz. Xudo xolasa chiroyli qilib yig'ish jarayonida akalar. Kuzatib turasizlar, qolgan ishlarni ham qo'yib boramiz. Shur pastga. Ko'tar. Ko'tar qani? Ara bir kun o'ynab ketyapti-da, ana yo'q kapshirka qismayapti. Bismillahirrohmanirrohim. Deb qo'yapti. Biz Dartman bilan mashinamizni luklarigacha uстановka qilib qo'ydik. Hozir patolog qo'yapmiz. Mana patolog tagigacha shumizatsiya bo'ldi.
patolog tagigacha shumkalarni qilib chiroyli akkuratni qilyapmiz. Bu mashinamizda luk yo'q edi. Xudo xolasa lukni narxini aytib ketamiz. Luk $500, patologi, luk knopkalari hammasi общий komplet $500. Mana shu patologi, ключатillari, motorchasi, luki uстановка qilishi общий $500. Xudo xolasa patologimiz qo'yilyapti, shogirdlarimiz qo'yyapti. Hurmatli kanalimiz do'stlari, xudo xolasa Dartman Gentramiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turganlaringizdek, xudo xolasa oldi laboyigacha, oldi oynalarigacha sonli zashta, oldi eshik oynalarigacha, tonirovkalarigacha bo'lgan mana polni salon himchiskalari hammasi akkuratni holatga keldi. Mashina obshevkalari, salon himchiskalarini chiroyli qilib yuvib, akkuratni joyiga joylashtirganmiz. Mashinani holatini ko'rib turganlaringizda endi bu mashinamizga общий qancha rasxod ketganligi haqida chiroyli video qilamiz. 39 million so'mga ko'zib olindi, 2 million so'm vodiydan olindi, 2 million so'm vodiydan keldi, shu 41 million bo'ldi. Biz 8 million bilan terib berdik mashinani. 49 million bo'lsa 6 millionga luk qo'yildi. Xo'p, 55 million bo'lyapti. Yana mayda chudasiga 10 million ketdi. Undan tashqari mana oldorqa oynalari singan edi, buferlar singan edi, xadovechaslar ketgan edi. Общий mashinaga 65 million, pashta 68-70 taga borib qo'ydi. Endi yana bir ikkita mayda chuda diska balon bilan hisoblasak, pashta o'shanga borib qo'ydi mashinani xarajati. Mashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan 1 yevro avtomat edi. Bu 3 yevro avtomatga aylantirdik. Mana stek va zazorlari, bleskiti hammasini ko'rib olaverasizlar. Bir qator ishimizga baho berib ketaverasizlar. Kimda shunaqa xizmatlar kerak bo'layotgan bo'lsa, telefon nomeri ekranda qoldiramiz, aloqaga chiqib qolaverasizlar. Shunaqa DTP bo'lgan, qattiq o'rilgan, yonib ketgan mashinalar O'zbekiston bo'ylab olamiz, sotamiz. Top bergan $100 hadyamiz bor. Siz Jalol avtoservis kanalini kuzatyapsiz. Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Demak, polni 100 bor ko'zibga terib berish narxi 8 million, ramaga terib berish narxi holatiga qarab 10 million plus minus bo'ladi. Xizmat haqlarimiz. Ramasining narxiga kelayotgan bo'lsak, suyagini o'zi, ya'ni kapot, kirlo, detallarsiz Gentra ko'zipimiz narxi $1050, $1100 shu atrof chiqib kelyapti. Zibor ko'zipimiz narxi 39 million chiqib kelyapti. Zibor ko'zipga terib berish 8 million, ramaga terib berish bo'yna aytganimizdek 10 million plus minus. Mashina nechta detali bo'lishiga qarab, mana eshiklarning ochilib yopilishi hammasi standartga chiqqan. Siz bizni kuzatib boring. Hammaga rahmat. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada fikrlaringizni kutamiz. Biz kuzatib boring. Rahmat hammaga.